joyimizni mana soat 9 dan kechqurun 7 gacha bizni fuqarolar yotgan fuqarolarimiz uyining qarindoshlari kimdir kelsa pochta olib keladi o'ziga. Qanaqa ruxsat berilgan bizani kap 1254 qarorida keltirilgan, o'zi ruxsat etilgan har xil taomlar, dori-darmon, kiyim-kechaklar shunaqa narsalarni olib kelib, bu yoq oynadan topshiradi. Bu ichkarida bizani maxsus xodimlar bor, hammasi kiyingan. Bular oladida bizada ichkarida stilaj qilingan qanaqa. Har bitta blok bo'yicha alohida qo'yilgan. Misol uchun bu kelgan odamning qarindoshi 10-chi blokda yotibdi. O'shani pochtasini beradi, buni chiroyli blokka qilib, o'sha 10-chi blok stilajiga qo'yiladi. Dezinfeksiya qilib, albatta. Kelgan odamni ustidan o'lchaydi, dezinfeksiya qilib. Hozir ichkariga kirganda yana ko'ramiz. Buni alohida mashinada har bir soatda kelgan pochtani damaz orqali olib kirib, xuddi ovqat bergandek tarqatib chiqamiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 25 martdagi 181 sonli qaroriga muvofiq Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida fuqarolarni vaqtinchalik karantinda saqlash majmuasi qurilgan edi. Pandemiya davrida bunyod qilingan umumiy maydoni qariyb 15 gektarni tashkil etgan mazkur markaz 20 ming o'ringa mo'ljallangan. Ayni kunda ushbu karantin markazida 16 ming nafarga yaqin fuqaro saqlanmoqda. Ularning aksariyati xorijiy davlatlardan charter reyslar bilan shuningdek chegara postlari orqali olib kelingan fuqarolarimizdir. Ular uchun hududda barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Bugun O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri o'rinbosari Aziz Abduhakimov, inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi direktori Akmal Saidov, Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekiston Respublikasidagi doimiy vakili Helena Frezer xonim, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining O'zbekistondagi loyihalar koordinatori elchi Djon Makgregor, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining O'zbekistondagi doimiy vakili Lianne Kuppens va bir qator ommaviy axborot vositalari vakillari mazkur markazga tashrif buyurishib, yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Ular ommaviy axborot vositalariga bergan intervyularda bu yerda qilingan ishlar haqida o'z fikrlarini bildirdilar. Birinchidan, sani o'zingni sog'lig'ing, ikkinchidan, ota-onangni, oilani, kerak bo'lsa butun jamiyatni sog'lig'i, jamoatchiligini tartibini saqlash uchun qilyapti. Men masalan juda ham katta ta'sirot qoldirdi. Kamchiliksiz yo'q, ishlaymiz birgalashib. Bu biz uchun foydali tashrif bo'ldi. Bu yerdagi sharoitlardan barchamiz xabardor bo'lishimiz hamda keng ommaga ham yetkazib turishimiz kerak. Bunda siz kabi ommaviy axborot vositalari vakillarining roli juda katta. Biz bu yerda mart oyidan buyon juda katta ishlar qilinganiga guvoh bo'lib turibmiz.